Hammaga salom. Hayotingizda ehtirosni qayta tiklashni xohlaysizmi? Sizga jinsiy mayl yo'qolish haqida o'ylash og'ir tuyulishi mumkin, lekin bu ko'plab odamlarda duch keladigan umumiy muammo. Bugun biz sizga bu muammoni hal qilish uchun 7 muhim maslahatlarni taqdim etamiz. Shuning uchun videoni oxirigacha tomosha qiling, chunki har bir maslahat siz uchun katta o'zgarishlar keltirishi mumkin. Birinchi maslahatimiz aloqani yaxshilash. O'z his-tuyg'ularingizni ochiqchasiga ifoda etish sherigingiz bilan yaqin bo'lishga yordam beradi. Ochiq suhbatlar, bir-biringizni istaklaringizni anglash va hurmat qilish jinsiy hayotingizni qayta tiklashda asosiy rol o'ynaydi. Ikkinchi maslahat, sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash. Ovqatlanishning muvozanati, muntazam mashqlar va yetarli uxlash sizning energiya darajangizni ko'taradi va jinsiy mayilni qayta tiklashga yordam beradi. Faqatgina tana emas, balki ong ham sog'lom bo'lishi kerak. 3-chi maslahat, stressni boshqarish. Stress jinsiy istakni pasaytirishi mumkin. Yoga, meditatsiya yoki shunchaki sevimli mashg'ulotlar bilan shug'ullanish stressni kamaytirishi va jinsiy istakni qaytarishi uchun foydali bo'lishi mumkin. 4-chi maslahat, ta'lim va o'rganish. Jinsiy sog'liq haqida bilimingizni kengaytirish jinsiy mayilni oshirishda yordam beradi. Bu mavzu haqida ko'proq bilib, o'zingizni yaxshi his qilishingiz va jinsiy hayotingizni qanday yaxshilashni o'rganishingiz mumkin. 5-chi maslahat, professional yordam olish. Agar muammo davom etsa, seksikolog yoki terapevt bilan maslahatlashish foydali bo'lishi mumkin. Ular sizga individual yechimlar va tavsiyalarni taqdim etadi. 6-chi maslahat, muhitni o'zgartirish. Romantik muhit yaratish, yangi joylarda uchrashish yoki yangicha narsalarni sinash jinsiy istakni kuchaytirishi mumkin. 7-chi maslahat, birgalikda ishlar qilish. Birgalikda yangi usullarni sinash, o'zaro yaqinlikni oshirishi va jinsiy hayotingizga yangiliklar olib kelishi mumkin. Sport, san'at yoki sevimli mashg'ulotlar bilan shug'ullanish o'zingizni va sherigingizni yangidan kashf qilishga yordam beradi. Bular sizning jinsiy mayilingizni qayta tiklash uchun 7 muhim maslahat edi. Hayotingizga yanada ko'proq ehtiros qo'shishga tayyormisiz? Fikrlaringizni sharhlar qismida yozing, like bosing va do'stlaringiz bilan bo'lishing. Obuna bo'lishni unutmang, chunki bu sizning sog'lom va baxtli hayotingiz yo'lida birinchi qadamingiz.